va hamda badani sog' salomat, ya'ni biror bir kasallikdan, illatdan xoli bo'lgan, bizni tilimiz bilan aytganda tan joni sog' holatda tong ottirsa va hamda uni huzurida o'sha kunga yetadigan taom bo'lsa, u insonga go'yoki butun dunyo berilibdi. Qarang, siz u biz har kuni mana shu ne'matlarni ichidamiz. Ammo siz u bizga berilayotgan bu ne'matlarni qadrini shu qadar ekanligini hammamiz ham bilmaymiz. Ya'ni butun dunyo tamomiy hamma butunligicha o'sha insonga inom qilinibdi. Ana endi mana shu hadisni biroz sharhlashga o'tamiz. Payg'ambar alayhisalom "Man asbaha minkum billah", kimiki tong ottirsa, ya'ni tongni aminan fi sirbihi. Sirbihidan murod ya'ni oilasida, ahli oilasida, uyida, o'zini yaqinlari bilan, o'zi suygan, o'zi yaxshi ko'rgan insonlar bilan birgalikda tinchlikda, omonlikda, xotirjamlikda, hech qanday xavf-xatarsiz tong ottirsa deyapti. Demak, insonga beriladigan tinchlik, osoyishtalik, omonlik bu ulkan ne'mat ekan. Iymonga kelib insonga berilishi mumkin bo'lgan ne'matlar ichida eng ulug'lardan biri. Zero mana shu tinchlik ne'matini, shu ne'matni yo'qotgan insonlar ko'ra ko'proq qadrini bilishdi. O'zingizga ma'lum, hozirgi kunda qanchadan qancha mamlakatlarda tinchlik buzilgan, osoyishtalik buzilgan. Natijada urush, janjal, insonlar esa xotirjamligini yo'qotdi. Ya'ni shu yerda tunni go'yoki bir yurak hovuchlab o'tkazdi. Uchoqlarning tovushi yoki o'q-dorilarning otilishi mana shunday holatda yuragini hovuchlab tong ottirdi. Go'yoki shu inson o'limini kutgan. U xotirjam emas, doim xavfda, o'ziga, oilasiga, farzandlariga biror bir zarar, musibat yetib qolmasmikin deb xavfda bo'ldi. Zero mana shu xavfdan xoli bo'lgan holatda tong ottirishlik, ya'ni o'zimizga, jonimizga birov qasd qilishligidan, molimizga birov qasd qilishligidan, obro'yimizga birov qasd qilishligidan omonda bo'lgan holatda hech qanday xavf-xatarsiz tong ottirishligimiz bu ulug' ne'mat. Zero jannatga kirgan, jannatliklarga beriladigan ne'matlarning ulug'laridan biri xavf-xatardan xoli bo'lishligi. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wa la antum tahzanun. Mana shu jannatga kiringlar. Sizlarga hech qanday xavf-xatar yo'q. Ya'ni bu jannatda sizlarga xavf-xatar yo'q va sizlar mahzun ham bo'lmaysizlar. Demak, tinchlik bu ulug' ne'mat, buyuk ne'mat. Va so'zlar nomida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam rahmat qildilar. Mu'anafan fi badani. Ya'ni sog' salomat. Badanida biror bir kasallik, illat yo'q. Uni biror bir dard qiynamayapti. Bizni tilimiz bilan aytganda tan joni sog' holatda. Sog' salomat bo'lib qolibdi. Demak, sog'lik, salomatlik bu ham buyuk ne'mat. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu marhamatlar. Payg'ambar alayhisalom biror kun bo'lmasdiki, mana shu duoni qilmagan bo'lsalar. Allohumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyata fid-dini wad-dunya wal-akhirah. Ey Rabbim, men senden afvni dunyo
dinda va oxiratda ofiyatni xotirjamlik so'raymiz. Duo qilaman. Zero bu ofiyatni, xotirjamlikni qanday ulug' ne'mat ekanligini bilishligimiz uchun mana bu rivoyatga qoyilman. Bir kuni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu minbarga ko'tarildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin biroz fursat o'tgandan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu minbarga ko'tarildi. Minbarga ko'tarilib yig'ladi va aytdilarki, ey musulmonlar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi bor mana shu minbarga ko'tarilganlarini eslayman. O'shanda ko'z yosh to'kgan edilar. Va ko'z yosh to'kib, ey insonlar, Allohdan afvni, ofiyatni so'rang. Zero biror bir insonga iymondan ikkiga beriladigan ofiyatdan ko'ra ulug'roq ne'mat yo'q dedilar. Ya'ni ofiyat, tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bu bizga beriladigan ne'matlarning eng ulug'laridan biri ekan. Marhum ustozimiz Abdulaziz Qoradomli ko'p duo qilar va mana shu hadisni aytadi. Ya'ni Imom Buxoriy degan hadisda ne'matani ma'udun fihima katirun minan nas as-siha wal farog. Ikkita ne'mat bor. Ko'p insonlar bu ne'matni qadridan g'aflatda. Bu ne'matni qadrini bilishmaydi. U sihat va xotirjamlik. Farog degani bo'sh vaqt deymiz, ammo bizning tilimizda xotirjamlik, tan sihatli xotirjamlik deb tushunishligimiz mumkin. Zero inson tan joni sog', o'zi xotirjam bo'lmasa, biror bir ne'mat unga yo'qmaydi. Namro xursandchilik, hatto yeyayotgan taomi ham yo'qmaydi. Bu sog'lik, salomatlik qanaqa ne'mat ekanligini bilmoqlik uchun azizlar kasalxonalarga boraylik. Qanchadan qancha birodarlarimiz og'ir dardlarga chalinadi. Hozirgi kundagi zamonaviy tibbiyot ojiz qolyapti ularni davolashga. Shularni ko'rib bu sihat, salomatlik qanaqa ulug' ne'matligini tushunmaysiz bo'ladingiz. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davom etdilarki, "Indahu qutu yawmi." Ya'ni uning huzurida bir kunlik taomi bor. Ya'ni tushlik va hamda kechki ovqatni yeyishga yetadigan yo'l mablag'i yo'l taomi bor. O'ziga, oilasiga yetadi. Ya'ni bir kunlik, bir oylik yoki bir yillik deb aytilmayapti, bir kunlik. Bir kunlik taomi bo'lishligi o'sha insonning bu dunyoni hammasi berilganligidan dalolat ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam faqrona hayot kechirdi. Ya'ni u kishi bir kun qorinlari och, bir kun qorinlari to'q bo'ldi. Onalarimiz aytadilar, ikki kun surunkasiga arpa unidan bo'lgan nonga qorinlari to'ymagan. Ya'ni bir kun yegan bo'lsalar, boshqa kun yemagan. Mana shunday faqrona hayotni iroda qildilar. Va duo qilardilarki, ey Allohim, Muhammadning oilasini rizqini kunlikni kunda qilib bergin. Ya'ni bir kunlikka yetadigan rizq bergin har kun. Har kunga rizqini o'sha kunda inom etgin deb turib duo qilardi. Azizlar, siz qanday ulkan buyuk ne'matlarning ichida ekanligimizni tushunib yetishimiz kerak. Zero Amr ibn al-As radhiyallohu anhu huzurlariga u kishi o'g'illarining huzurlariga Abdullohning huzurlariga bir odam kelib, muhojirlardan biri kelib, biz muhojirlarning faqirlarimiz dedi. Shunda Abdulloh aytdilarki, seni ayoling bor.
او بلن تسکین تابدگن ایاری بار مدلن ها بار یا بار یشیدگن مسکنن بار مدلن ها بار مسکن وی جای بار اونه قدسین فقر مرد بلکه بدولت انسان اکن سنن شنده حالی آدم اید که ای عبدالله من اویمده خزمتم ده قلدگن بر خادمم هم بار دده شنده عبدالله ایدلر که اونه قدسین پادشاق ندن اکن سنن یعنی شون چی نعمتیم بار اکن شون چی نعمتی چی دیشتن اکن سنن سوزو بز خم من شون دیر نعمت کرده چی ده غرق بول بشه زیرا بز شکر قلشن بلشتگیمز شو نعمتلرگا شکر قلب بلشتگیمز کرد شکر قلدگن بندلردن بولشتگیمز کرد شکر قنده قلنه شکر اولا بار قلب بلن قلنه قلب اوش نعمتنه نعمت بریدگن ذاتنه اعتراف ایده یعنی اللهم طرفدن بولیدگرلگنه قلب برنچه اعتراف ایده انا بندن ایدگن تل بلن شکر قلنه شو نعمتگی حمد سنام ایده انا بندن ایدگن عمل بلن شو نعمتنه شکرانسنه کرسده زیرا پیغمبرمز صلی الله علیه وسلم insonlar ichida eng yaxshisi edi. Alloh taolo u kishiga buyuk-buyuk ne'matlarni ato etgan, maqomi mahmudni bergan. Mana shunday zot ham amal qilishni peshqadam edi. Kechalar turib ibodat qilardi. Ibodat qilib namoz o'qirdi. Hatto muborak oyoqlari shishib ketadigan darajada uzoq qiyomda turardi. Oysha onamiz u kishini ko'rib, rahmlari kelib, "Yo Rasululloh, axir Alloh taolo sizni avvalgi va oxirgi gunohlaringizni kechirgan, sizga shunday bir buyuk maqomlarni va'da qilgan. O'zingizni bu qadar qiynashligingizga nima hojat bor? Biroq o'zingizni ayasiz bo'lmaydimi?" deganda payg'ambarimiz nima dedilar? "Afala akunu 'abdan shakura?" Axir shukr qilguvchi banda bo'lmaymi dedilar. Ya'ni shukr qilishlik, Rabbim menga shuncha ne'mat beribdi. Maqsadimga erishdim. Endi qo'limni qovushtirib o'tirsam bo'ladi demadilar. Balkim shukr qiladigan banda bo'lmaymi? Allohim menga shuncha ne'matlarni berib qo'yibdi-ku, nahotki men unga shukr qila olmasam deb turib, mana shu shukr amal bilan bo'lishligini izhor qildilar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'zi shokir bandalardan qilsin. Berayotgan ne'matlarini shukrni qiladigan, shukrni ado etadigan bandalardan qilsin. Zero shukr ham bir iymonning bir bo'lagi azizlar. So'zimizning so'ngida Alloh subhanahu va taolo kalomini tilovat qilamiz. Tilovatdan keyin inshaalloh duolar ijobat. Mana shu umid qilgan holatda tilovatdan keyin duo qilamiz. Mana shu duo umumiy duo bo'ladi. Mana domlamiz Abrorjon tashrif buyurganlar Allohning kalomidan lutf qilib beradilar inshaalloh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا
Thank you.